Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Bugun biz siz bilan fizika darsini davom ettiramiz. O'tilgan mavzularni takrorlab, berilgan topshiriqlarni bajarib oldingizmi? Barakalla. Unda daftar, ruchka, kitoblarni olib, ekranga yaqinroq o'tiring va bugun beriladigan ma'lumot, topshiriq hamda vazifalarni yozib borishni unutmang. Bugungi mavzuyimiz kinematikaning asosiy tushunchalari. Bugun biz siz bilan kinematikaning asosiy tushunchalaridan moddiy nuqta, trayektoriya, yo'l va ko'chish, mexanik harakat hamda ilgarilanma harakat haqida ma'lumotlarni olamiz. Bilamizki, mexanika bu jismlarning harakatini o'rgatuvchi bo'lim. Mexanika asosan 3 ta qismga bo'lib o'rganiladi. Demak, bular kinematika, dinamika hamda statika bo'limi. Kinematika bo'limi jismlarning harakatini o'rgatuvchi bo'lim. Dinamika esa harakatning sababini, nima uchun degan savolga javob beruvchi bo'lim. Statika esa tinch turgan jismlarning holatini o'rgatuvchi bo'limdir. Kinematikaning asosiy vazifalari jismning istalgan vaqtda koordinatlarning qaysi qismida ekanligini aniqlashdan iborat. Demak, ko'rib turganingizdek, jismlar harakatlanganda turli holatlarda bo'ladi. Demak, jism yuqorida harakatlanayotgani, jismning yerda harakatlanayotgani, jismning harakati to'g'ri chiziqli harakatmi, aylanma harakatmi, tezlanuvchan harakatmi, tekis, notekis, demak shunday harakatlarni o'rgatuvchi bo'lim bu kinematika bo'limi ekan. Harakat. Demak, kinematika so'zining ma'nosi bu kinematos so'zidan olingan bo'lib, harakat degan ma'noni bildirishini bilamiz. Daraxtdan bargning uzilib tushishi bu harakat. Koptokni tepganda uni harakatga keltiramiz. Buni harakatini ham kinematika o'rgatadi. Chunki bunda koptokning qanday harakat qilgani, tekis harakati, notekis harakati, tezlanuvchan harakati, sekinlanuvchan harakati, aylanma harakati bularning barchasini kinematika o'rgatar ekan. Demak, biz bularni bilish uchun kinematikaning asosiy tushunchalarini bilishimiz lozim. Aziz o'quvchilar, kinematikaning asosiy tushunchalariga bu moddiy nuqta, trayektoriya, ko'chish hamda yo'l kiradi. Demak, jism istalgan vaqtda koordinatlarning qaysi joydaligini aniqlash uchun biz ushbu tushunchalarni bilishimiz lozim ekan. Moddiy nuqta bu nima? Demak, nuqta deganda ko'z oldingizda oddiygina kichkina qoracha, ya'ni ruchkada yoki qalamda belgilangan nuqta keladi. Fizikada esa ba'zi bir hodisalarni, ba'zi bir jarayonlarni kuzatayotgan vaqtimizda biz o'sha jismni bir moddiy nuqta deb tasavvur qilar ekanmiz. Muayyan sharoitda o'lchami va shakli hisobga olmasa ham bo'ladigan holatda jism moddiy nuqta deb ataladi. Aziz o'quvchilar, uzoqdan harakatlanayotgan mashinani kuzatadigan bo'lsak, mashina harakatlanayotgan vaqtda uzoqdaligi uchun moddiy nuqta, ya'ni kichkina nuqta deb ko'rinadi. Chumolining harakatini ko'radigan bo'lsak, u ham kichkina, ya'ni moddiy nuqta deb atasak bo'ladi. Ammo chumolini biz mikroskop yordamida kattalashtirib ko'rsak, u katta bir bahaybat jonivorga o'xshaydi. Demak, bunday holatda biz chumolini moddiy nuqta deb ayta olmas ekanmiz. Aziz o'quvchilar, qani aytingchi, ushbu holatlarning qaysi birida jism moddiy nuqta bo'la oladi? E'tibor beramiz. Albatta, demak, osmonda harakatlanayotgan qushlarni biz moddiy nuqta deb aytsak bo'ladi. Yoki bo'lmasa, osmonda harakatlanayotgan samolyotni. Chunki uning harakatlanayotgan vaqtida biz ularning o'lchamiga e'tibor bermaymiz. Harakatlanayotgan poyezd, demak, poyezdning yaqinida turgan bo'lsak, uni biz moddiy nuqta deb ayta olmaymiz. Chunki poyezdning o'lchami bor, uning uzunligi hamda uning balandligi bor. Samolyotni ham yerda turgan vaqtda yoki yerda harakatlanayotgan vaqtda uni moddiy nuqta deb aytib bo'lmaydi, chunki uning o'lchami va uzunligi bor.
Daraxtdan olmaning uzilib tushishi. Bu holatda olmani moddiy nuqta deb aytsak bo'ladi. Chunki daraxtga nisbatan olmaning o'lchami juda ham kichkinaroq bo'lganligi uchun moddiy nuqta deb aytamiz. Barakalla aziz o'quvchilar. Demak, moddiy nuqta haqida tushunib oldingiz. Trayektoriya. Moddiy nuqtaning o'z harakati davomidagi o'zidan keyin qoldirgan izi yoki chizgan chizig'iga trayektoriya deb ataladi. Ya'ni jism harakatlanayotgan vaqtda o'zidan keyin iz qoldiradi yoki chiziq qoldiradi. Mana shu chiziqqa trayektoriya deb ataladi. Xo'sh, bu qanday bo'ladi? Siz osmonda kuzatayotgan bo'lsangiz, yulduzlarning uchganini yoki meteoritlarning uchganini ko'rganingizda o'zidan keyin iz qoldiradi. Qorda yurganda qorning ustidagi izingizni kuzatasiz. Demak, bularni trayektoriya deb ataladi. Demak, jism harakatlanayotgan vaqtda o'zidan keyin iz qoldirgani yoki chizgan chizig'i trayektoriya deb atalar ekan. Keling, buni ushbu chizmada kuzatamiz. Demak, uydan maktabga borguncha mashinada harakatlanayotgan vaqtda qaysi holatda trayektoriya bo'ladi? Jism harakatlanayotgan vaqtda o'zidan keyin qoldirgan izi bu trayektoriya ekan. Aziz o'quvchilar, ana endi ko'chish deb ataladigan tushunchamiz mavjud. Ko'chish nima? Bu so'z bilan siz ko'p tanishsiz. Moddiy nuqtaning harakati davomidagi boshlang'ich va oxirgi nuqtalarini tutashtiruvchi yo'nalishli to'g'ri chiziqqa ko'chish deb ataladi. Ya'ni jism harakatlanayotgan bo'lsa, u harakatining boshlang'ich va oxirgi nuqtasini tutashtiruvchi to'g'ri chiziq ekan. Keling, ushbu chizmada biz ko'chishni kuzatamiz. Demak, maktabga borguncha uydan maktabga borgan vaqtda uydan maktabgacha bo'lgan masofani birlashtirganda, ya'ni to'g'ri chiziq bilan birlashtirganda biz ko'chishni kuzatar ekanmiz. E'tibor berib qaraydigan bo'lsak, trayektoriya jism o'zidan keyin qoldirgan izi edi, ko'chish esa jism harakati davomida uning boshlang'ich va oxirgi nuqtasini tutashtiruvchi yo'nalishli to'g'ri chiziq ekan. Demak, yo'nalishli degan so'zga e'tibor berishimiz lozim, chunki ko'chganda jism qaysi yo'nalishga ko'chgani e'tiborga olinadi. Ana endi yo'l tushunchasi. Xo'sh, aziz o'quvchilar, yo'l deb nimaga aytiladi? Albatta, demak, jism harakatlanayotgan vaqtda o'zidan keyin iz qoldiradi, ya'ni qanchadir masofani bosib o'tadi. Mana shu masofa yo'l deb ataladi. Ushbu chizmaga e'tibor beradigan bo'lsak, yo'l mashinaning yurgan yo'li, mana shu trayektoriya chizgan chizig'i bu yo'l bo'ladi. Va yana bir bor takrorlab o'taman. Demak, trayektoriya deb jism harakati davomida o'zidan keyin qoldirgan iziga aytiladi. Ko'chish deb jism harakatlanayotgan vaqtda uning boshlang'ich va oxirgi nuqtasini tutashtiruvchi to'g'ri chiziqga aytiladi. Va yo'l deb jism harakatlanayotgan vaqtda o'zidan keyin qoldirgan izi, ya'ni mana shu masofaning uzunligiga aytiladi. Keling, ana endi ushbu topshiriqni birgalikda bajaramiz. Ertalab avtobus spidometrning ko'rsatkichini 0 qilib avtoturargohdan yo'lga chiqdi. Kechqurun esa qaytib kelganda spidometrning ko'rsatkichi 500 kilometrni ko'rsatdi. Ana endi savol. Avtobusning bosib o'tilgan yo'li va ko'chishi qanchaga teng? Qani o'ylab ko'ringchi. Avtobus qaytib yana o'zining turargohiga qaytib kelganda uning spidometri 500 kilometrni ko'rsatgan ekan. Xo'sh, avtobus qancha yo'lni bosib o'tdi va uning ko'chishi qancha edi? Barakalla. Ana endi javoblarni tekshirib ko'ramiz. Demak, avtobusning bosib o'tgan yo'li 500 kilometr. Uning ko'chishi esa 0 ga teng, chunki avtobus yana oldingi joyiga qaytib keldi. Demak, jismning boshlang'ich va oxirgi nuqtasini tutashtiruvchi to'g'ri chiziq deganda biz ko'chishni aytgan edik. Demak, jismning boshlang'ich nuqtasi avtoturargoh edi va yana qaytib avtoturargohga kelganligi uchun uning ko'chishi 0 ga teng bo'ldi. Ilgarilanma harakat. Aziz o'quvchilar, demak, darslikka e'tibor beradigan bo'lsak, ushbu chizmani ko'rishimiz mumkin. Bu yerda ilgarilanma harakatini keltirilgan. Ilgarilanma harakat deb jism harakati davomida uning barcha nuqtalari bir xil ko'chganiga aytiladi. Birinchi chizmaga e'tibor beramiz. Q
kitobni stol ustidan olib boshqa joyga qo'ygan vaqtda kitobning tepa qismi boshqa masofaga ko'chgan, kitobning pastki qismi esa boshqa masofaga ko'chgan. Ya'ni kitobning yuqori qismi ko'proq masofaga ko'chganligini ko'rishimiz mumkin, uning pastki qismi esa kamroq masofaga ko'chganini ko'rishimiz mumkin. Demak, bunda jism ilgarilama harakatda bo'lmagan. İkinci kısım, yani B rasmini e'tiborga oladigan bo'lsak, B rasmda kitob ko'chgan vaqtda uning tepa qismi hamda pastki qismi bir xil masofaga ko'chgan. Bu holatda jism ilgarilama harakatda bo'ldi deb ayta olamiz. Demak, ilgarilama harakat deb jism harakati davomida uning barcha qismlari bir xil harakatlansa yoki bir xil ko'chsa ilgarilama harakat deb aytilar ekan. Aziz o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz shulardan iborat edi. Demak, moddiy nuqta, trayektoriya, ko'chish, yo'l hamda ilgarilama harakatga doir ma'lumotlarni mustaqil yana o'qib olasiz. Ana endi mustaqil bajarish uchun ushbu topshiriqlarni yozib oling. Birinchi topshirig'imiz: bitta jismni kuzatilayotgan turli jarayonlarning birida moddiy nuqta deb olish mumkin bo'lgan, ikkinchisida esa mumkin bo'lmagan hollarda misollar keltiring. İkinci topshirig'imiz: uyingizdan maktabgacha bo'lgan masofani trayektoriyasi hamda ko'chishni chizing hamda ular orasidagi masofaning farqini chamalang. Ya'ni siz daftaringizga uyingizdan maktabgacha bo'lgan masofani chizmasini chizasiz, trayektoriyasini va uydan maktabgacha bo'lgan nuqtani belgilab, uning ko'chishini, ya'ni to'g'ri chiziq bilan belgilaysiz. Qani chamalab ko'ringchi, ya'ni o'lchab ko'ringchi, trayektoriyasi uzun bo'ladimi yoki ko'chishmi? Shuning bilan bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. O'ylamanki, mavzu sizlarga tushunarli bo'ldi. Keyingi darslarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.
Assalomu alaykum, aziz o'quvchilar. Bugun siz bilan geometriya darsida ko'rishib turganimizdan xursandman. Demak, bugun geometriya darsida siz bilan gaplashadigan mavzuyimiz kesmalarni taqqoslash. Uning uchun kesma tushunchasini keling bir takrorlab olaylik. Kesma nima edi? Savol. To'g'ri chiziqning ikki nuqtasi va ular orasida yotgan nuqtalardan iborat qism qanday nomlanadi va qanday belgilanadi? Men bu savolning javobini sizga aytib o'tdim. Demak, bu bizda to'g'ri chiziqning ikki nuqtasi va ular orasida yotgan nuqtalardan iborat qism kesma deb nomlanadi va u mana bu ko'rinishda chiziladi. AB kesma va BA kesma ko'rinishida beriladi. Keyingi savol. Kesmaning chetki va ichki nuqtalari haqida ma'lumot bering. Mana bizda ekranimizda AB kesma berilgan va ularni ichki va chetki nuqtalari haqida siz bilan gaplashgan edik. Demak, kesmaning ichki nuqtalari va chetki nuqtalari haqida ma'lumot beradigan bo'lsak, A va B nuqtalari kesmaning uchlari yoki chekan nuqtalari deyiladi, C va D'lar esa uning ichki nuqtalari deyilar edi. Endi siz bilan ana o'sha kesmalarni qanday qilib taqqoslaymiz. Kesma mavzusini yanada mukammalroq ochib berishimiz kerak. Kesmalarni taqqoslash uchun demak, biz nimalardan foydalanamiz? İkkita kesmani o'zaro taqqoslash uchun har ikkala kesmani bitta nurning ustiga qo'yiladi. Va kesmalarning o'zaro tengligi yoki uzun qisqaligini ana o'sha usma-us tushgandan keyin katta yoki kichikligi aniqlaniladi. Demak, keling buni bir misollarda ko'rib chiqaylik. Demak, ekraningizga qarang. A ko'rinishda A B kesma va C D kesmani taqqoslashimiz kerak. B ko'rinishda esa M N kesma va L N kesmani taqqoslashimiz kerak. Uning uchun biz nimadan foydalanamiz? Mana qarang, qoida bo'yicha. Demak, biz oldik AB kesma. Birinchi kesmamiz. Va unga CD kesmani usma-us tushirdik. Va natijamiz mana CD kesma tushdi. Va bu kesmalarning tengligi ko'rinib turibdi. Endi keling, ikkinchi ko'rinishni. Demek MN kesmani chizib olamiz va unga LN LK kesmani usma-us tushiramiz. Va bu holatda MN kesmamiz LK kesmadan kattaligi yaqqol namoyon bo'ladi. Tushunarlimi qanday qilib taqqoslash? Siz buni albatta daftaringizga chizib olishingiz kerak. Kesmalarni taqqoslaganda bizda aksiomalar mavjud. Aksioma degani nima edi? Aksioma isbot talab qilinmaydigan tushuncha. Demak, buni biz avvalgi darslarimizda o'tgan edik. Keling, bugun mavzuyimizga oid bir aksioma bilan sizni tanishtirsam. Ixtiyoriy nurning ustiga uning uchidan boshlab berilgan kesmaga teng yagona kesmani qo'yish mumkin. Demak, bizga berilgan AB kesma va ana shu AB kesmani ixtiyoriy nurni ustiga faqat bir martagina qo'yishimiz mumkin ekan. Qani bu chizmada qanday bo'ladi? Mana biz nurni chizib oldik. Nur nima edi? Yo'nalishga ega bo'lgan kesma edi. Ana bu nurimizni S nur deb ataylik. Va bu S nurga faqat yagona AB kesmani qo'yish mumkin ekan. Tushunarli bo'ldimi chizmamiz sizga? Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, tengdosh shakllar haqida siz bilan bir gaplashaylik. Tengdosh shakllarga nima kiradi? Teng tushunchasi, demak, barobar. To'g'rimi? Tengdosh shakllarga misol keltiradigan bo'lsak, qarang. Masalan, kitoblarimiz teng bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa, mana bu ikkita qo'limiz bir-biriga tengdosh shakl
hisoblanadi. Yoki ikkita ko'zimiz, yoki ikkita qoshimiz va shunga o'xshagan misollarni ko'proq keltirishimiz mumkin. Demek kundalik hayotda teng shakllarni juda ko'p uchratish mumkin ekan. Bularga bir xil o'lchamdagi qog'ozlar, kitob varoqlarini misol qilishimiz mumkin. Va ularni teng yoki teng emasligini geometriyada qanday ta'riflanadi? Birini ikkinchisining ustiga aynan ustma-ust tushadigan qilib qo'yish mumkin bo'lgan shakllar teng shakllar deyiladi. Mana bizda ikkita qandaydir geometrik shakl berildi. Xo'p, bu geometrik shaklimizning nomi nima edi? Albatta juda to'g'ri, bu uchburchak. Ana shu ikkita uchburchak tengdosh shakl bo'la oladimi, yo'qmi? Keling, buni bir ko'rib chiqaylik. Ana bir-birining ustiga demak tushdi. Demak, bunday shakllar tengdosh shakllar ekan. Tushunib oldingizmi? Ana endi keyingi tushunchamiz kesmalarning o'rtasi. Kesmaning o'rtasi deb, uni o'zaro teng ikkita kesmaga ajratuvchi nuqtaga aytiladi. Va bu qanday belgilanadi? Mana biz kesma oldiga kesmamizni AB deb belgiladik. Va bu AB kesmani o'rtasi C nuqta. C nuqtamiz, ya'ni bunda AC teng bo'ldi BC ga. Kesmalarning o'rtasini o'zining vazifasi bor ekan. Kesmaning o'rtasini vazifasi ana o'sha kesmani teng 2 ga ajratar ekan. Hurmatli o'quvchilar, bugungi mavzuyimiz sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, keling siz bilan bir amaliy mashg'ulotni o'tkazamiz. Ya'ni bu amaliy mashg'ulotni siz o'zingiz mustaqil uyda bajarasiz, men sizga buni tushuntirib beraman. Demak, amaliy mashg'ulotimiz nimadan iborat? Bir shaklni ikkinchisining ustiga qo'yish uchun, demak, bu tengdosh shakllar mavzusiga doir bo'ladi. Keling, buni biz amaliy mashg'ulotni, demak, siz bilan o'tkazib ko'ramiz. Buni shartlari bilan tushuntirib o'taman va o'zingiz mustaqil uyda buni qilib ko'rasiz. Bir shaklni ikkinchisining ustiga qo'yish uchun avval shaffof qog'ozga birinchi shaklning nusxasini ko'chirib andoza olamiz. Demak, misolchun biz oldik uchburchakni. Uchburchakni andoza olish degani qandaydir bir yupqaroq qog'ozga chizib olib andoza olasiz. Buni mehnat darslarida siz juda ham ko'p takrorlab o'tgansiz. So'ng shaffof qog'ozni tekislik bo'ylab siljitib, birinchi shakl andozasini ikkinchi shakl bilan aynan ustma-ust tushadigan qilib qo'yishga harakat qiling. Ya'ni birinchi shaklimiz ikkinchi shaklni ustiga ustma-ust tushishi kerak. Endi bu ikki xil holatda ham tushishi mumkin. Qaysidir holatda ustma-ust tushadi, qaysidir holatda ustma-ust tushish uchun uni o'rnini almashtirishga to'g'ri keladi. Agar buning imkoni bo'lsa, bu shakllar teng bo'ladi. Ba'zida bir shaklni ikkinchisiga aynan ustma-ust qo'yish uchun avval shakl nusxasi tasvirlangan shaffof qog'ozni ag'darib olishga to'g'ri keladi. Demak, bu amaliy mashg'ulotni bir o'zingiz uyda bajarib ko'ring. Buni aynan uchburchakda emas, turli geometrik shakllarda ham amalga oshirishingiz mumkin. Masalan, to'rtburchakda, aylanada yoki doirada deymizmi? Har xil besh burchaklarda deymizmi? Qandaydir shaklni albatta nusxa ko'chirib va uni siljitish usuli bilan tengdosh shakl ekanligini aniqlab olsangiz bo'ladi. Vazifani diqqat bilan tinglang. Bu darsligimizdagi 13-betning 10-chi topshirig'i. Dehqonning kvadrat shaklidagi tomorqasi bor edi. U tomorqaning chorak qismini chizmada ko'rsatilgandek qilib o'zi uchun qoldiradi. Qolgan qismini esa bir xil shakldagi teng bo'laklarga bo'lib 4 o'g'liga taqsimlab berdi. Dehqon buni qanday amalga oshirgan? Demak, masalaning ma'nosini tushunib oling. Mana dehqonning yeri. Dehqonning 4 o'g'li bor. 4 ta o'g'liga o'ziga 4 dan bir qismini olib va qolgan qismini 4 ta o'g'liga teng taqsimlab berish kerak. Qani, buni qanday qilib bajarar ekan dehqon? Berilgan bizga bo'laklar soni, mana qarang, bo'laklar soni jami nechta edi? Bo'laklar soni 16 ta. Dehqonning o'zida
to'rtta bo'lak bor. To'rt o'g'liga qanday qilib nechtadan taqsimlab beradi? Keling, buni chizmada ko'ramiz. Demak, bu bitta o'g'li uchun ajratib olindi. Bu ikkinchi o'g'li uchun ajratib olindi. Mana uchinchi o'g'li uchun va bunisi esa to'rtinchi o'g'li uchun ajratilgan yer maydoni. Qarang, bu qanday chiroyli qilib taqsimlab beribdi. Albatta, buni to'g'ri taqsimlash uchun geometriyaga murojaat qilish kerak. Ana shuning uchun ham biz siz bilan geometriya fanini shu bu yil boshladik. Demak, yechilishi qarang. 16 dan 4 ni ayirib 12 hosil bo'ldi. Ya'ni o'zini qismlarini olib tashladi 4 bo'lagini va 12 ni 4 ta o'g'liga bo'lganda 3 hosil bo'lar ekan. Ya'ni har bittasi 3 tadan bo'lak hosil bo'ldi. Tushunarli bo'ldimi sizga topshiriq? Demak, tushunarli bo'lgan bo'lsa, bugungi mavzuyimizni yakunlab, mustaqil bajarish uchun topshiriqlarni beraman. Siz avvalan bor mavzu yakunlangandan keyin albatta daftaringizga bu topshiriqlarni yozib oling. Demak, darslikning 12-13 sahifalarini o'qib, kerakli ma'lumotlarni yozasiz. Ya'ni yon daftaringizga yozib qo'yasiz. Darslikning 13 sahifasida joylashgan 8-9 topshiriqlarni yuqorida aytib o'tilgan aksiomalar asosida bajarasiz. Shu bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Keyingi darslarda siz bilan ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. Harakatlar strategiyasi haqida nimalarni bilishimiz kerak? O'zbekistonni rivojlantirishning yo'l xaritasini ko'z oldingizga keltiring. Bilasizki, yo'l xaritasi manzil va maqsadga olib boruvchi reja degani. 2017-yilda siz va bizning vatanimiz O'zbekiston o'zi uchun 5 yillik rivojlanish xaritasini tuzib oldi. Unda 5 ta bosqich va 5 ta yo'nalish bor. Bu ulkan rejalar xaritasi 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi deb ataldi. Agar harakatlar strategiyasini bir necha yillik bosh reja deb hisoblasak, har yili unga muvofiq davlat dasturi qabul qilinadi. 2017-yil xalq bilan muloqot va inson manfaatlari yili bo'lgan. Prezident virtual qabulxonasi haqida eshitgansiz. Ana shu portal orqali million aholining murojaatlari o'rganildi. Xalq qabulxonalarida odamlar tashvishlariga quloq tutildi. Ularning muammolariga yechim topildi. Ushbu yilda tushgan murojaatlar va takliflardan kelib chiqqan holda 2018-yil faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb nomlandi. Harakatlar strategiyasi asosida barcha yo'nalishlarga zamonaviy ilm-fan yutuqlari, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni joriy etishga, tadbirkorlar va tashabbuskorlarni qo'llab-quvvatlashga e'tibor kuchaydi. Biz hozir harakatlar strategiyasining 3-chi yili, ya'ni 3-chi bosqichidamiz. Investitsiya taraqqiyot va iqtisodiyotning qon tomiri. Shuni inobatga olgan holda, bu yil esa faol investitsiyalar va ijtimoiy rivojlanish yili deb nomlandi va harakatlar strategiyasiga muvofiq davlat dasturi amalga oshirilmoqda. Bilasizmi, mustaqillik yillarida O'zbekiston iqtisodiyotiga 100 milliard AQSh dollariga yaqin miqdordagi xorijiy investitsiyalar kiritilgan. Birgina o'tgan 2018-yilda esa 50 milliard AQSh dollariga teng investitsiyaviy kelishuvlarga erishildi. Bu raqamlar strategiya doirasidagi ishlarning haqiqiy ko'lamini yanada yaqqol ifodalaydi. Investitsiyaning kirib kelishi o'z-o'zidan ijtimoiy sohani ham rivojlanishiga hissa qo'shadi. Bugungi kunda yurtimizda chet el investitsiyalari hisobidan qiymati 23 milliard AQSh dollari miqdordagi iqtisodiyotning turli sohalarini rivojlantirishga qaratilgan 500 ga yaqin loyiha amalga oshirilmoqda. Xo'sh, harakatlar strategiyasidagi 5 ta asosiy yo'nalish nimalardan iborat? Va bu siz o'quvchilarning hayotida, oilasida qanday aks etadi? Masalan, siz ukangiz zamonaviy bog'chaga borishini, o'zingiz sharoitlari a'lo, ta'lim sifati yuqori bo'lgan maktab, kollej, litseyda o'qishni, ota-onangiz o'z ish joyiga ega bo'lib, yaxshi maosh olishini,
qulay va zamonaviy uyda oilangiz bilan tinch va baxtli yashashni istaysiz albatta. Shuningdek, kelajakda O'zbekistonimiz dunyodagi rivojlangan mamlakatga aylanishni xohlaysiz. Bular amalga oshishi uchun davlat tashkilotlari doimiy ravishda kerakli qarorlar chiqarish lozim. Moliya idoralari katta mablag'lar yo'naltirish kerak. Qo'shni mamlakatlar bilan do'stlik, savdo aloqalarini yaxshilash darkor. Harakatlar strategiyasi mana shu maqsadlar amalga oshishi uchun xizmat qiladi. Rivojlanish xaritasi, ya'ni harakatlar strategiyasining 5 ta yo'nalishiga diqqat qiling. Birinchi ustun moviy rangda va bu yo'nalish davlat va jamiyat qurilishini takomillashtirish deb ataladi. Bilsangiz, moviy rang osmon va toza suv ramzi. Buyuk Amir Temur bobomiz davlatining bayrog'i ham moviy rangda bo'lgan. Ikkinchi ustun esa siyoh rang. Psixologiyada bu rang or-nomus, qonun ustuvorligi degan tushunchani anglatadi. Yo'nalish nomi ham shunga muvofiq. Qonun ustuvorligini ta'minlash va sud huquq tizimini yanada isloq qilish deb nomlanadi. 3-chi ustun sariq tillarang. O'z-o'zidan tushungandirsiz. Tillarang kuch, qudrat va boylik ramzi. Axir mamlakat taraqqiyoti iqtisod rivojisiz bo'larmi? Shuning uchun bu yo'nalish iqtisodiyotni rivojlantirish va liberallashtirish deb ataladi. Tomirimizda oqayotgan hayot ramzi. Qizil rang esa harakatlar strategiyasining 4-chi yo'nalishini ifodalaydi. Bunda odamlar hayotini yaxshilash maqsadi bor. Shuning uchun ham bu ustunga ijtimoiy sohani rivojlantirish deb nom berilgan. Va nihoyat 5-chi ustun oq rangda. Unda do'stlik, tinchlik va soflikka intilishni ko'rasiz. Bu so'nggi yo'nalish xavfsizlik, diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlik o'zaro manfaatli va amaliy tashqi siyosat deb atalgan. Mana endi siz harakatlar strategiyasining yo'nalishlari bilan tanishib oldingiz. Keling endi ijtimoiy sohani rivojlantirish yo'nalishida ta'lim va fan sohasini rivojlantirishga qaratilgan islohotlarga quloq tutamiz. Zero ta'lim sohasidagi amalga oshirilgan tub o'zgarishlardan xabardor bo'lish siz bosib o'tayotgan ta'lim zinapoyalarida keyingi qadamni qo'yishga o'ziga xos yo'llanma bo'ladi. Assalomu alaykum aziz o'quvchilar. Siz bilan bugun biologiya darsimizda infuzoriyalar va sporalilar mavzusini ko'rib o'tamiz. Daftar va kitoblaringizni olgan bo'lsangiz, darsimizni boshlaymiz. Infuzoriyalar sinfi. Tufilka o'simlik qoldiqlariga boy suv havzalarida yashaydi. Infuzoriyalar tanasi kipriklar bilan qoplangan katta va kichik yadroga ega organizmlar hisoblanadi. Infuzoriyalar birinchi marta pichan ivitmasidan topilgan. Shuning uchun ham infuzoriya lotin tilida pichan ivitmasi hayvonlari ma'nosini anglatadi. Infuzoriyalarni tufilka misolida o'rganib chiqamiz. Umumiy tafsif. Infuzoriyalarning tanasi kipriklar bilan qoplangan. Katta va kichik yadroga ega organizmlar hisoblanadi. Tufilkaning tashqi ko'rinishi. Tufilkaning tashqi ko'rinishi poyabzalning ostki qismiga o'xshaydi. Shuning uchun ham tufilka nomi berilgan. Tufilkaning umumiy tashqi ko'rinishi. Aziz o'quvchilar, tufilkaning tashqi ko'rinishi haqiqatan ham bizning poyabzalimizning ostki qismiga o'xshar ekan. To'g'rimi? Barakalla. Tufilkaning harakatlanishi. Tufilkaning sirti mayda kipriklar bilan qoplangan. Tufilka kipriklarining tebranishi tufayli to'mtoq tomoni bilan oldinga harakatlanadi. Tufilkaning o'lchami.
Tufilkanın tana ölçamiga e'tibor qaratadigan bo'lsak, tana ölçamı 0,1-0,3 mm bo'ladi. Tufilkanın umumiy ko'rinishi, kipriklari va tana ölçamı. Tufilkanın oziqlanishi. Tufilka bakteriyalar bilan oziqlanadi. Tufilkanın iki yonida tarnovchasimon chuqurchasi joylashgan. Uning tubida esa og'iz teshigi joylashgan. Og'iz teshigi atrofida juda ko'p kipriklarning bo'lishi va bu kipriklar tinimsiz tebranib turishi natijasida oziq halqumda to'planib, hazm qilish vakolasini hosil qiladi. Vakola sitoplazma oqimiga o'tib oladi. Halqumdan uzilib, sitoplazma oqimiga o'tadi va sitoplazma bo'ylab butun tanani aylanib chiqib, oziqni hazm qiladi. Tufilkaning umumiy ko'rinishi, tarnovchasimon chuqurchasi, og'zi mana bu yerda og'zda bakteriyalarning to'planishi halqumda va vakolaga o'tishi butun tana bo'ylab hazm qilish jarayoni ko'rsatilgan. Tufilka suvda erigan kislorod bilan nafas oladi. Tufilkaning sitoplazmasiga tinimsiz suv bilan birga kislorod ham kirib turadi. Tufilkaning ayrish sistemasi. Infuzoriya tufilkasining ayrish organoidi ikkita qisqaruvchi vakolasidir. Tufilkaning ikkita qisqaruvchi vakolasi. Aziz o'quvchilar, e'tibor bering. Birinchi va ikkinchi. Birinchi qisqaruvchi vakola va ikkinchi qisqaruvchi vakola. Bu vakolalar gelmageldan qisqarishi tufayli organizmda hosil bo'lgan keraksiz mahsulotlar tashqariga chiqarib yuboriladi. Aziz o'quvchilar, tufilkaning ko'payishi bilan tanishib chiqamiz. Tufilkaning ko'payishi. Tufilka jinsiz ikkiga bo'linish yo'li bilan ko'payadi. Tufilkaning ko'payishida oldin katta va kichik yadro, loviyasimon katta va yumaloq kichik yadrolar qavatining erishi kuzatiladi. Yadrolar qavati erigandan so'ng yadrolar teng ikkiga taqsimlana boshlaydi. Mana, ko'ryapsizmi? Bu vaqtning o'zida tufilka tanasi qoq o'rtasidan bo'linib, bitta infuzoriya tufilkadan ikkita infuzoriya tufilkasi hosil bo'ldi. Bu bo'linish tufilkaning jinsiz bo'linishi ikkiga bo'linish yo'li bilan. Tufilkaning dastlab bitta qisqaruvchi vakolasi bo'ladi. Keyingi ikkinchi qisqaruvchi vakola keyinroq paydo bo'ladi. Tufilkaning umumiy ko'rinishi bitta tufilkadan ikkita infuzoriya tufilkasining hosil bo'lishi. Aziz o'quvchilar, tufilka turli xil ta'sirlarni sezadi. Tufilka hujayrasi qobig'ining ostida mayda kuydiruvchi tayoqchasimon tanachalar bo'ladi. Tufilkaning tanasi kipriklar bilan qoplangan. Qobig'ining ostida mana shu yerda kipriklar orasida mayda kuydiruvchi tanachalar bo'ladi. Tufilka kuydiruvchi tayoqchasimon tanachalarini hayvon tanasiga sanchib, hayvonni cho'chitib yuboradi va bu yerda tufilka o'zini himoya qiladi. Infuzoriyalar va sporalilar. Infuzoriyalar sinfining vakili tufilka bilan aziz o'quvchilar tanishib oldik, to'g'rimi? Hozir endi sporalilar sinfi bilan tanishamiz. Sporalilarning 4000'dan ortiq mikroskopik hayvonni o'z ichiga oladi. Hamma turlari odam va hayvonlarda parazit hayot kechirishga moslashgan. Tuzilishi juda soddalashgan,
Çünkü ular parazit hayot kechirishga moslashganligi tufayli. Harakatlanish, hazm qilish va ayrish organoidlari bo'lmaydi. Ulardan bezgak paraziti keng tarqalgan. Sporalilarning keng tarqalgan vakillaridan biri bezgak paraziti. Bu parazitni odamga bezgak chivini yuqtiradi. Parazit qizil qon tanachalariga kirib oladi, u yerda tez bo'linib ko'paya boshlaydi va qon plazmasiga chiqadi. Bu paytda odamni harorati ko'tariladi va bezgak xuruj qiladi. Sporalilar sinfining yana vakillaridan biri bu tut ipak qurti va asalari paraziti nozema ham kiradi. Siz bu yerda tut ipak qurti va asalari paraziti nozemaning tuxum qo'ygan jarayondagi mikroskopik rasmini ko'rishingiz mumkin. Aziz o'quvchilar, ular juda ham ko'p tuxum qo'yadi. Mana bu yerda ularning rasmi keltirilgan. Mavzu sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa, mustaqil bajarish uchun quyidagi topshiriqlar. Birinchi, infuzoriyalarning tuzilishi qaysi xususiyatlari boshqa bir hujayralilardan farq qiladi? Ikkinchi, tufilkaning sitoplazmasida qanday organoidlar joylashgan? Uchinchi, tufilka oziqni qanday hazm qiladi? To'rtinchi, tufilkaning jinsiz ko'payishi qanday sodir bo'ladi? Siz bu savollarga to'liq javob yozishga harakat qiling. Aziz o'quvchilar, siz bu savollarga mavzuni o'qib, tushungan tushunchangizni yozib qo'yasiz. Savollarni tushuntirib beraman. Tufilka sitoplazmasida qanday organoidlar joylashgan? Tufilka sitoplazmasida qisqaruvchi vakuola, hazm vakuolasi borligini siz ikkinchi savolga yozib qo'yasiz. Tufilka oziqni qanday hazm qiladi? Tufilkaning yonida joylashgan og'iz teshigi, og'iz halqu, halqum atrofida joylashgan kipriklarning tebranishi tufayli hazm qilish vakuolasining hosil bo'lishi, tufilka nima bilan oziqlanishini yozib qo'yishingiz kerak. O'quvchilar, sizga mavzu va topshiriqlar tushunarli bo'ldimi? U holda bugungi darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling. Biza tadqiqotida kreativ fikrlash. Kelajak velosipedi. Fikrni tushunganlarning barchasi ham uni boshqalarga yetkazib bera olmaydi. O'qimishli insonlarning barchasi ham o'z bilimlarini hayotda qo'llay olmaydi. Biz bilimlarimizni hayotda qo'llay olsakgina ularning qadri bo'ladi. Biza ham o'quvchilarning maktabda olgan bilimlarini hayotiy vaziyatlarda qo'llay olish ko'nikmasini baholaydi. 2021 yildagi tadqiqotda ilk marotaba o'quvchilarning kreativ fikrlashi ham baholanadi. Hozir siz bilan kreativ fikrlashga oid kelajak velosipedi nomli topshiriq bilan tanishamiz. Aziz o'quvchilar, Pizza platformasi mana shunday ko'rinishga ega bo'ladi. E'tibor berib qarasangiz, ekranning yuqori qismida bir nechta tugmalar bor. Mana bu tugma yordam tugmasi. Savol paydo bo'lsa, undan yordam olishingiz mumkin. Chetdagi ikkita tugma orqali oldingi yoki keyingi sahifaga o'tishingiz mumkin. Endi esa kelajak velosipedi topshirig'ining birinchi savoli bilan tanishamiz. Kelajak velosipedini tasavvur qilib ko'ring. Standart velosipedni yaxshilash uchun 3 ta original takomillashtirish haqida o'ylang. Bu g'oyalar bir-biridan farq qilish kerak. Har bir g'oya qanday ishlashini aniq tushuntirishingiz hamda o'zingiz foydalanadigan texnika va vositalarni aniq ifodalang. Biz bu topshiriqqa 5 daqiqadan ko'p vaqt sarflamasligingizni tavsiya qilamiz. Bu topshiriqni bajarish uchun taklif etadigan 3 ta g'oyangizni mana bu kataklarga yozishingiz kerak.
Hayolingizga turli ajoyib g'oyalar kelganligi aniq. Keling, biz ham ayrim g'oyalarni keltiramiz. Birinchi g'oya smart velosiped. Bu velosipedda gadjetlar o'rnatilgan bo'lib, maxsus braslet yordamida boshqariladi. Bunda velosipedda akkumulyator o'rnatiladi hamda akkumulyator quyosh panellari orqali quvvatlantiriladi. Akkumulyatorda to'plangan energiyadan gadjetlarni ishlatishda foydalanadi, ya'ni yoritgich chiroqlarini ishlatishda, telefonni quvvatlashda, rul va pedalni quflab qo'yishda kerak bo'ladi. Ikkinchi g'oya uchuvchi velosipedlar. Bu velosipedlarning ramasi maxsus aviasozlik sohasida ishlatiladigan duraluminiydan yasaladi. Qanotlariga esa quyosh panellari o'rnatiladi. Akkumulyatorda to'plangan energiya elektr dvigatelga uzatiladi va uni harakatga keltiradi. 3-chi g'oya suvda katamaranga aylanadigan velosiped. Bu velosipedlar ramasida maxsus havo kamerasi bo'lib, suvga kelganda qutqaruv chambaragiga o'xshab ochiladi va katamaranga aylanadi. Kelajak velosipedi topshirig'ining 2-chi savoli bilan tanishamiz. Do'stlaringizdan biri yuksak texnologiya asosida yaratilgan kelajak velosipedi qimmat bo'lishi aniq. U o'g'irlikdan ham himoyalangan bo'lishi kerak degan fikrda. U yuzni aniqlashni ta'minlaydigan dasturga ega kamerani qisqich yordamida rulga o'rnatishni taklif qilmoqda. Kamera boshqa kimdir velosipedda ketayotgan bo'lsa, velosiped egasining telefoniga xabar yuboradi. Do'stingizning g'oyasini yanada samaraliroq qilish hamda takomillashtirish uchun velosiped og'irligini kamaytiradigan qo'shimcha taklif bering. Taklifingiz aniq bo'lsin. Do'stingizning g'oyasini yanada takomillashtirish borasidagi taklifingizni quyidagi katakka yozing. Bu topshiriqqa ham har bir o'quvchining o'z yondashuvi, o'z g'oyasi bor. PISA tadqiqotida eng original g'oyalar qabul qilinadi va yuqori baholanadi. Keling, javob berishga harakat qilamiz. Velosiped og'irligini kamaytirish maqsadida velosipedning ramasi aviasozlik sohasida ishlatiladigan duraluminiydan yasash kerak. Endi esa so'nggi 3-chi savol bilan tanishamiz. Kelajak velosipedi avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak emas. Velosiped pedalidan qayta foydalanishning yoki pedalning boshqa vazifani bajarishning original usulini taklif qiling. G'oya shu qadar original bo'lsinki, bu g'oya ko'p o'quvchilarning xayoliga kelmasin. Biz bu topshiriqqa 5 daqiqadan ko'p vaqt sarflamasligingizni tavsiya qilamiz. Bu topshiriqda shunday g'oya taklif etishimiz mumkin. Kelajak velosipedi avtomatik tarzda harakatlantiriladi. Pedallar ortiq kerak bo'lmaydi. Agarda bu velosipedga giroskopik motor o'rnatilsa, g'ildirakning o'zi generatorga aylanadi. Bunda energiya hech qanday uzatish qurilmalarisiz uzatiladi. Energiyaning aylanishi orqali velosiped harakatlantiriladi. Pedaldan harakatni boshlash va tormoz uchun so'nuvchi magnitni boshqarish hamda magnit qutblarini o'zgartirishda foydalanadi. Aziz o'quvchilar, sizda bu savolni bajarish uchun bundan ham ajoyib, bundan ham kreativroq g'oya borligiga ishonchimiz komil. Shuni yodda tuting. Agar ibtidoiy odamlarning kreativ fikrlashi bo'lmaganida edi, ikkita chaqmoq toshni bir-biriga urib, olovni, Thomas Edison elektr lampasini, Leonardo da Vinci parashutni ixtiro qilmagan bo'lar edi. Sizlarning har biringiz misoli olmos. Qirralaringizni charxlasangiz, brilliantga aylanasiz. Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. Mana siz bilan 7 sınıf O'zbekiston tarixi fanidan darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuimiz ijtimoiy iqtisodiy o'zgarishlar. Darsimiz avvalda darsimizdan berilgan vazifalarni bir tekshirib olsak. Oldingi darsimizda sizga quyidagi jadval berilgan edi. Ya'ni savol bo'yicha qadimgi Xorazm tarixiga oid manzilgohlarni nechanchi asrlarga oid ekanligini aniqlang degan savol bilan jadval berilgan edi. Va jadvalda yodgorliklar, ya'ni qadimgi Xorazmda mavjud bo'lgan Kuzali qirq, Jonboz qal'a, Qo'yqirilgan qal'a, Tuproq qal'a va Oybuyur qal'alar berilgan edi. Va sizga berilgan topshiriq bo'yicha bu yodgorliklarni qaysi asrlarga oidligini topishingiz kerak edi. Demak, o'ylaymanki, bu jadvalni siz to'g'ri bajargansiz va ustozingizdan a'lo baholarni olgansiz. Keyingi topshirig'imiz ham jadval ko'rinishida edi. Ya'ni Kushon podshohlari amalga oshirgan islohotlarni yozing. Va jadvalda Kushon podshohlarining ismlari keltirilgan edi. Kudzula Kadvis, Vima Kadvis va Kanishka. Kudzula Kadvis Kushon podshohlari orasida birinchi hukmdor bo'lib, ya'ni asoschi hukmdor bo'lib,
O'z davrida Afg'oniston va Kashmir hududi qo'shib olgan edi. Keyingi hukmdor esa Vima Kadvis hukmdor nomi ko'rsatilgan tanga zarb qilish boshlandi uning davrida va Kushon podshohligida pul islohoti amalga oshirilganligini ma'lumotlardan biz bilib olgan edik. Keyingi hukmdor esa Kanishka. Kanishka esa mamlakat hududi kengayib ketishi natijasida Kushon podshohligini poytaxtini Baxtriyadan Peshovarga ko'chirilgan edi uning davrida. Endi bugungi mavzumiz bo'yicha davom ettiramiz. Ya'ni ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish, taraqqiyot. Sizga ma'lum, o'tilgan mavzularda biz qadimgi dunyo tarixini o'tgan edik. Va qadimgi dunyo tarixida esa ijtimoiy tuzum taraqqiyoti bir qancha bosqichlardan o'tgan edi. Va ushbu bosqichlar dastlab ibtidoiy tuda bo'lsa, keyinchalik urug' va keyinchalik urug'lar rivojlanishi va jamoaning kengayishi natijasida qabilaga birlashgan edi. Qabilalar o'z navbatida esa qabilalar ittifoqiga aylangan edi. Endi ilk o'rta asrlarga kelib, O'zbekiston hududida, ya'ni O'rta Osiyo hududida mavjud bo'lgan qadimgi qabilalar shakllanib, bir qancha ijtimoiy, iqtisodiy munosabatlar ham o'zgacha tus ola boshladi. 6-sinf darsligidan sizga ma'lumki, Kushon podshohligi va Qang davlatlari mavjud edi. Ya'ni ilk o'rta asrlarning boshida ham, milodning 3-4 asrlarda ham ushbu davlatlar mavjud edi va aynan shu davlatlarning ijtimoiy iqtisodiy hayoti O'rta Osiyo xalqlari tarixida muhim ahamiyat kasb etadi. Sizga ma'lum, O'rta Osiyoda asosan o'troq aholi va ko'chmanchi qabilalar yashar edi. Ko'chmanchilardan asosan massagetlar va saklar bo'lsa, o'troqlashgan aholi esa baxtriylar, sudiylar, xorazmlar edi. Lekin bora-bora bu davlatlar Kushon podshohligi va Qang davlatlariga ular qabila sifatida birlashib ketishi natijasida hattoki Kushon podshohligi o'zlarini asosiy mashg'uloti chorvachilik bo'lsa-da shimoldan bostirib kelib, o'troqlashgan aholini o'z hukmronligi qo'l ostiga birlashtirishi natijasida ular ham bora-bora sekin-astalik bilan o'troq turmush hayotiga moslasha boshlashdi. Va natijada ijtimoiy iqtisodiy hayot tez rivojlana borganligini ko'rishimiz mumkin. O'rta asrlar tarixi O'zbekiston tarixida asosan jahon tarixiga nisbatan boshqacharoq tarzda o'rganiladi va ijtimoiy munosabatlarning turlicha ekanligi sababli O'zbekiston tarixida 4-9 asrlarda ilk o'rta asrlar, ikkinchi bosqichi esa 9-15 asrlar rivojlangan o'rta asrlar va 3-chi davri 16-18 asrlar so'nggi o'rta asrlar deb nomlanadi. O'tilgan kirish darsimizda ham aynan bu ma'lumotlarni siz bilib olgan edingiz. Endi nima uchun aynan 4-9 asrlarda ilk o'rta asrlar deb nomladik? Chunki ikkala davr, ya'ni o'rta asrlar tarixiga xos bo'lgan 3 davr o'ziga xos bir ijtimoiy tuzumga, ijtimoiy rivojlanish bosqichlariga ega ekanligini bilamiz. Xo'sh, ular qanday edi? Ya'ni bizga ma'lum, Yevropa, ya'ni Markaziy Yevropa xalqlariga nisbatan O'rta Osiyo va hozirgi vatanimiz O'zbekiston hududidagi demak, dehqonchilik shakllari Yevropaga nisbatan boshqacharoq edi. Ya'ni sug'orma dehqonchilikka asoslangan edi. O'rta Osiyoda sug'orma dehqonchilik shakllanishi natijasida bora-bora yangi bir mexanizm, ya'ni mexanizmlarni sug'orma dehqonchilikda ishlatilishi dehqonchilikni rivojlanishiga, ziroatchilikning bir qancha tarmoqlari rivojlanishiga olib keldi. Mana tasvirdan ko'rib turgan bo'lsangiz, charxpalak va chig'irdan foydalanish aynan sug'orma dehqonchilikning rivojlanishiga ta'sir etdi. Qanday qilib? Chunki bu davrda aholi bora-bora yana ham obkor yerlarga bo'lgan ehtiyoji kuchaya boshladi. Aholining ko'paya borishi albatta ehtiyojning ham ko'payishiga sababchi bo'ladi. Chunki demak, aholini ehtiyojlarini qondirish uchun yirik-yirik yerlarga ehtiyoj seziladi va natijada
ko'proq yerlarni unumdor qilish va ularda dehqonchilik mahsulotlarini ko'proq demak ekishga, hosildorlikni oshirishga harakat qilingan va natijada suv yetib bormaydigan hududlarni ham rivojlantirib, u hududlarni ham hosildor yerlarga aylantirishga harakat qilingan va albatta ilk o'rta asrlarda charxpalak va chig'irdan foydalanish bu demak natija bera olgan. Masalan, chig'irda ko'radigan bo'lsak, pastlikda joylashgan, demak, daryo yoki o'sha suvlarni yuqoriga chiqarish uchun foydalangan bo'lsa, qiyaroq hududlarda esa charxpalak foydalanilgan. Bundan tashqari, dehqonchilik, ya'ni sug'orma dehqonchiligi rivojlanishiga nima ta'sir etdi? Ya'ni objuvozdan foydalanish ham, demak, ana shu holatni rivojlantirishga sabab bo'ldi. Mana misol uchun suvning g'ildirakni, ya'ni charxpalakni aylanishiga sabab sifatida ko'ramiz va u o'z navbatida, demak, mexanizmni harakatlantiradi. Va o'z navbatida turli xil mahsulotlarni tayyor mahsulotga aylantirish uchun foydalanishda qo'l kela boshlagan. Endi ijtimoiy hayot tarzini ko'radigan bo'lsak, sizga ma'lum 6-sinfdan ijtimoiy tuzum tabaqalarni yuzaga kelishiga sababchi bo'lgan edi. Aynan ilk o'rta asrlarda ham tabaqalar yuzaga kelgan. Lekin biz jahon tarixidan sizga ma'lum mana shu qadimgi dunyo tarixi asosan ibtidoiy jamoat tuzumi va quldorlik tuzumi davrlaridan iborat edi. Lekin ilk o'rta asrlarda butun dunyo kabi dunyo tarixida ma'lumki, O'zbekiston hududida ham, O'rta Osiyo, ya'ni Turon hududida ham ilk o'rta asrlardan boshlab feodal tuzumning ba'zi bir xususiyatlari shakllana boshlagan. Mana tasvirda agar ekranda ko'rsak, sarkorlar deb bir demak ijtimoiy tabaqani bir yuzaga kelishiga sababchi bo'lgan hodisa nima ekanligini biz bilib olishimiz kerak. Sarkorlar kimlar edi? Ya'ni dastlab o'sha ehtiyojni qondirish uchun yangi yerlarni o'zlashtirish uchun qabilalarni yoki urug'larni yangi yerlarni o'zlashtirish uchun jalb qilingan kishilar, ya'ni hukmdorlar yoki qabila hukmdorlari, rahnamolari sarkorlar edi. Keyinchalik ular sarkorlik, ya'ni ishboshi sifatida yangi yerlarni o'zlashtirgandan so'ng ko'proq obukor yerlarni ham o'zlari va hattoki daryo bo'ylarida yaqin bo'lgan unumdor yerlarni o'zlari egalik qila boshlashdi. Va natijada bu davrda dehqon atamasi, ya'ni dehqonlar sarkorlar edi. Hozirgi dehqon atamasi biz asosan bir kasbni egasi sifatida ko'ramiz. Lekin ilk o'rta asrlarda dehqon bu ayni vaqtda jamoaning rahnamosi va yetakchisi sifatida gavdalanadi. Bundan tashqari dehqonlar katta yerlarga ega bo'lganliklari uchun o'z navbatida o'z xo'jaliklarini yuritishda va rivojlantirishda asosan chokarlardan va kadivarlardan foydalanishgan. Chokarlar kimlar? Har bir dehqonning, demak, yerlarini himoya qilish uchun yoki bir chorvadorlarning ularning hududiga kirib ketmasligi uchun chokarlardan foydalanishgan. Chokarlar, ya'ni ularni askarlari yoki himoya qiluvchilari edi. Har bir dehqonni taxminan 30-40 hattoki 100 ga yaqin, demak, chokarlari bo'lgan. Bundan tashqari kadivarlar. Kadivarlar kimlar? Kadivarlar dehqonlarning yerlarida ishlovchi xizmatkorlar edi. Va natijada ular obkor yerlarni dehqonga tegishli yerlarni demak hosilini yig'ib olishda ularga yordam berishi natijasida ular o'z demak samarasini bera boshladi. Lekin bundan tashqari dehqonning xo'jaligidan tashqari jamoa yerlari ham mavjud edi. Yevropadagi feodal tuzumga nisbatan O'rta Osiyodagi feodal tuzumni shakllanishi salgina sekinroq desak yoki farq qiladigan jihatlari ham mavjud va feodal tartiblar mutanosib sifatda u Yevropaga xos bo'lgan feodal tuzumdan farqlanishi mutadilligida desak bo'ladi. Ya'ni bundan tashqari jamoa yerlarida
müstakil erkin yer egasi sifatida kashovarslar ham ijtimoiy bir qatlam sifatida shakllana boshlagan. Va mana ko'rib turibsiz, mustahkamlash uchun topshiriq sifatida sizga quyidagi atamalarni, tarixiy atamalarni yetkazmoqchiman. Bugungi mavzuimizga oid bo'lgan atamalardan dehqon kim ekanligini yozasiz, kashovars kim ekanligini, kadivar kim ekanligini yozasiz. Chokarlar va sarkorlar kim ekanligini yozasiz va to'ldirib ustozingizga yuborasiz. Bundan tashqari mustaqil bajarish uchun quyidagi topshiriqlarni ham belgilab oling. Birinchi, darslikning 7-sahifasida berilgan savollarga javob topish va ikkinchi, mavzuni o'qish hamda qadimgi davrdagi ijtimoiy munosabatlar bilan ilk o'rta asrlardagi ijtimoiy munosabatlarni o'zaro farqlarini o'rganishga harakat qiling. Biz tarix fanini nima uchun o'rganamiz? Chunki tarix bizni dunyo qarashimizni rivojlantirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Va biz dunyo qarashimizni shakllantirish orqali jamiyatga shaxs sifatida shakllana boshlaymiz. Shu bilan bugungi darsimiz o'z yakuniga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling. Bolajonim. Ana endi sen darslarni mustaqil o'rganishing uchun turli video darslar internet tarmog'ida joylandi. Mana, qaragin. EduMarket. Online maktab. UzHan Akademiya. Ayjon, televizorda dars mashg'ulotlari boshlandi. Hozir chiqamiz. Mana derslarim ham tugadi. Barakalla. Burxon? Labay Oyjon. Kela qo bolam. Darslaring ko'p bo'ldingmi? Ana endi kitob o'qiymiz. Oyjon, keling bugun she'r eshitaylik. Juda yaxshi fikr. Qani, kela qo. Kitob o'z saytida she'rlarning audiosi bor. Hozir shuni eshitamiz. Farzandlarimizni bilim olish uchun yaratilgan imkoniyatlardan unumli foydalanaylik. Ularda kitobga bo'lgan mehrni kuchaytiraylik. Zero farzandlarimiz bu bizning kelajagimizdir.